Assalomu alaykum. Qadrli talabalar, bugun sizlar bilan biz san'at va fuqaro binolari arxitekturasi fanidan 11-chi onlayn ma'ruza darsini o'tamiz. Bugungi mavzuyimiz bilan sizlarni tanishtirsam, san'at binolarining tom konstruksiyalari, san'at binolarida ishlatiladigan balka va fermalar. Bugungi mavzuyimizni rejasi va tayanch so'zlar bilan tanishtirib chiqaman. Bugungi reja birinchisi tomlarning yuk ko'taruvchi qismlari, ikkinchi temir beton tom yopma konstruksiyalari, uchinchi temir beton ferma va arkalar. Quyida tayanch so'zlar va iboralar keltirilgan, ularni daftarlaringizga yozib olinglar. Tomlarni asosiy yuk ko'taruvchi elementlari yopmani ko'taruvchi elementlar bo'lib, yopmani ko'taruvchi plitalar, to'sinlari, arkalari strapil osti konstruksiyalardan iborat bo'ladi. Bunday elementlarni temir, beton, po'lat va yog'ochdan hamda bu ashyolarni aralashgan holda ishlatsa ham bo'ladi. Temir, beton to'sinlar bir nishabli, ikki nishabli va tekis yuk ko'taruvchi tom konstruksiyalar sifatida oraliq 6, 9, 12, 18 metr bo'lgan oldindan zo'rtirilgan to'sinlar ishlatiladi. Quyida temir beton to'sinlarini har xil turlari rasmlar bilan keltirilgan. Birinchida tepada ko'rayotganimiz, ya'ni nishabsiz to'sin, nishabli, ya'ni bir tomonga nishab bor to'sin, ikki nishabli to'sin, ikki nishabli kataksimon, ya'ni buni panjarali ham deb ataymiz. Ruschasiga ataganda BDR deyiladi, ya'ni balka двухскатная решача deyiladi. Aynan o'rtasida o'zini xususiy og'irligini yengillashtirish maqsadida tuynuklar hamda har xil muhandislik tarmoqlar o'tkazish uchun qoldirilgan tuynuklar bor. Uning ostida esa pastki va tepa kamarini o'zaro ustunlar bilan bog'lab turuvchi nishabsiz to'sin ko'rsatilgan. Bu yerda ularni mahkamlash usuli ko'rsatilgan, ya'ni ustunlarga bolt yordamida yoki ya'ni paymatlash orqali ham mahkamlash mumkin bo'ladi. Bular ularning ko'ndalang kesimi, bu bo'ylama kesimi. Bir nishabli va tekis tom to'sinlari yuqori poyasi tekis bo'lib, ikki nishabli balkalarning yuqori poyasi esa nishabi 1:12 nisbatda bo'lgan siniq chiziqdan iborat bo'ladi. Oraliqlari 6-9 bo'lgan binolarda tayanch qismi balandligi 390 dan 790 gacha bo'lgan. Kesimi tavr ko'rinishdagi, oraliqlari 12-18 metr bo'lganda esa tayanch balandligi 790 mm'dan to 1490 mm'gacha bo'lgan. Kesimi qo'sh tavr ko'rinishiga ega bo'lgan to'sinlar ishlatiladi. Bunday to'sinlar tayyorlanishda sinflari B15 bo'lgan betonlardan qo'llaniladi. To'sinlarni ustunlarga paymatlanib yoki boltlar yordamida o'tiriladi. Shu rasmda ikki nishabli ko'ndalang kesimi qo'sh tavr shaklida bo'lgan temir beton to'sini ko'rsatilgan. Ular chetki qator ustunlarga qanday mahkamlanganligi, ular ustida plitalar joylashishi, ya'ni tom yopma konstruksiyasini to'shalishi ko'rsatib o'tilgan bu yerda. Ushbu rasm esa boya aytib o'tganimizdek kataksimon ikki nishabli to'sin. Ularning uzunligi 12 metr hamda 18 metr bo'ladi. To'sinlarning tepa qismida yopma panelli va harilarni qotirish uchun uni ostki qismida hamda devorida osma transport vositalarini ishlatish uchun ma'lum bir masofalarda joylashgan metal quyma detallari. Tayanch qismida esa to'sinni ustunga qotirish uchun maxsus uyuqlar bo'lgan po'lat listlar ko'zda tutilgan bo'ladi. Ya'ni ushbu detallar orqali ustunlarga mahkamlash mumkin bo'ladi.
Ana bu yerda chetki qator ustuniga mahkamlangan to'sim yoki fermani ko'ryapmiz. Bu yerda ham xuddi shunday o'rta qator ustuniga ikki tomonda ferma yoki balka o'tkazilyapti. Endi fermalar hamda balkalarni bir xil usulda o'rnatiladi. Temir beton ferma va arkalar. Fermalarning qo'llanilishi, tuzilishi, yopma turiga, fonarlarni joylashishi va shakliga hamda tomning umumiy komponovkasiga bog'liq bo'ladi. Oraliqlari 18 metr va undan katta bo'lgan binolar uchun oldindan zo'rtirilgan beton sinfi BO30 B40 bo'lgan temir beton fermalar ishlatiladi. Fermalarni qo'llash natijasida fermani tuzuvchilari bo'lgan sterjinlar oralig'idagi bo'shliqlarga santexnik va texnologik tarmoq uskunalarini joylashtirish imkonini beradi. Ferma yuqori qismi chizig'iga ko'ra ularni segmentsimon, arkasimon, parallel poyasli, ya'ni parallel bel bog'li va uchburchak ko'rinishdagi turlarga ajratish mumkin. Ushbu rasmlarda fermalardan namunalar keltirilgan. Segmentsimon. Segmentsimon havonsiz, ya'ni tayanchlarda pastki belbog' hamda yuqori belbog'ni o'zaro bog'lovchi tayanchlar yo'q, ularni o'rniga tikish holda vertikal shaklda ustunlar ishlatilgan. Va parallel, ya'ni tekis G ikkinishapli ferma. Ushbu rasmda esa D rasmda esa yassi tom uchun havonsiz arkasimon ferma ishlatilgan. Ya'ni yassi tom uchun deganda tomning nishabligi kamaytirish maqsadida qo'shimcha qilingan temir beton ustunchalardan iborat bor. Arkasimon fermani xuddi shunday shakllari ham bo'ladi. Shu rasmlarda arkasimon fermalar ko'rsatilgan. Havonsiz. Na uni o'sha sanoatda qurilishda qo'llanilishi. Bu segmentsimon ferma sanoatda qo'llanilish berdi. Ustunlar ko'rsatilyapti. Ustunlarga ular o'tkazilishi hamda plitalar joylashtirilishi berdi. Tayanch masofa 12 metr ekanligini ko'rib turibmiz. Ya'ni segmentsimon fermalarni 6 metr hamda 12 metr qadam bo'lgan binolarda ishlatishimiz mumkin ekan. Aynan hozir aytib o'tgan gaplarimiz ushbu o'sha matnlarda ham keltirilgan parallel belbog'li va sterjinlari tikka joylashgan fermalarning oraliqlari 18 va 24 metr, ustunlar qadam 6 metr bo'lgan binolarda qo'llaniladi. Segmentsimon va trapetsiya shaklidagi fermalarni oraliqlari 18-24, ustun qadami 6 hamda 12 metr bo'lgan korxona binolarida qo'llaniladi. Fermalarga qotirish usullari balkalarni ustunlarga qotirish usuliga o'xshash bo'ladi. Ya'ni bu gapni boya aytib o'tdik, chizmalarda ko'rdik. Katta oraliq ishlab chiqarish binolarida arkasimon yig'ma temir beton konstruksiyalari ishlatiladi. Konstruktiv sxemalarga ko'ra 2 sharnirli, tayanchlari sharnirli bilan birikkan 3 sharnirli va sharnirsiz turlarga bo'linadi. Bularni ichida 2 sharnirli arkalar jo'nligi, qulayligi va qurilishda yig'ilishda osonligi bilan ajralib turadi. Oraliq kengligi 30 metr va undan katta bo'lgan hollarda nishabi oraliqning 1.5 dan 1.7 gacha qismiga to'g'ri keladigan temir beton yassi arkalar ishlatiladi. Bunday arkalarni ustki qismi oldindan zo'rtirilgan temir betondan ishlangan bo'ladi. Temir beton strapil osti to'sini. Strapil osti to'sini va firmasi strapil to'sini yoki firmasini tayanishiga mo'ljallangan bo'lib, ularni ustunlar qadami yopma plitasi uzunligidan katta bo'lgan taqdirda qo'llaniladi. Ularning uzunliklari asosan 12 metr bo'lib, kelajakda ustunlar qadamini kattalashtirish
hisobiga katta oraliq strapil ostitusini va firmasini ishlab chiqarishga uni ishlatishga imkoniyat tug'iladi. Ya'niki bu ushbu mana bunday rasmda ko'rsatilgan ya'ni tayanchlar oralig'i tom yopma konstruksiyasining uzunligidan uzun bo'lganda, ya'ni bu yerda tayanchlar 12 metr, yopma konstruksiyasining uzunligi 6 metr deyilgan bo'lsak, shu 6 metrlik plitalar bilan yopish maqsadida 12 metrlik ustunlar aro strapil osti to'sini o'tkazilgan, ularga ikki nishabli to'sin qo'yilganda hamda ular ustiga plitani, ya'ni tom yopma konstruksiyasini to'shab chiqish mumkin bo'ladi endi. Ya'ni bu yerda maqsad nima? Ya'ni chetki qator ustunlar 6 metr, ichki binoning ichki qismi desa ustunlar xalaqit qiladi, ya'ni ko'proq bo'sh joyga ega bo'lish maqsadida xuddi shunday ishlar amalga oshiriladi. Ushbu rasmda esa biz strapil osti to'sini yoki balka osti to'sini deb atasagan, firma osti to'sini deb atasagan bo'ladi. Shulardan bir namunalar ko'ryapmiz. Bular asosan 12 metr bo'ladi. Bu ko'proq balkalarda qo'llaniladi. Bular esa firmalarda qo'llaniladi. Bu yerga e'tibor berayotgan bo'lsak, mana 700 mm balandlik, buni sanoat binolarida ishlatiladigan ustunlar mavzusida o'tganimizda aytib o'tgandik, chetki qator ustunlari bo'ladi, o'rta qator ustunlar bo'ladi hamda 700 mm kalta bo'lgan ustunlar ham ishlatiladi. Bu ko'pincha o'rta qator ustunlarda ishlatiladi, ya'niki unga strapeli osti to'sini o'tkazilishi uchun 700 mm kalta qilib ishlangan deb aytib o'tgandik, eslaringizda bo'lsa. Aynan shu konstruksiyalar inobatga olingan bo'ladi. Tomlarni po'latdan to'sin va firmalar qo'sh davrli kesimga ega bo'lgan hamda ulama po'lat to'sinlar tomlarni ko'taruvchi konstruksiyalarning eng oddiylari hisoblanadi. Katta oraliq binolarda po'lat firmalar ishlatiladi. Po'lat firmalarini poyas chiziqlariga ko'ra poligonal ko'rinishdagi, parallel poyasli va uchburchak ko'rinishdagi turlarga ajratiladi. Po'latdan ishlangan strapil firmalarni turlari bu yerda ko'rsatilgan, ularning umumiy ko'rinishi hamda ularni tugunlari qirqib ko'rsatilgan. Ushbu rasmlardan yaxshilab ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. A. Firmalarning asosiy turlari. B. Parallel poyasli firmalarni ustunlarga nol bog'lanishda tayanish qismi va bunda ham poligonal firmalarni 250 yoki 500 mm bog'lanishda tayanish qismi. G. Bunda ham uchburchaksimon firmalarni nol bog'lanishda tayanish qismi. Rasmdagi raqamlar nimani anglatilishligi ko'rsatib o'tilgan bu yerda. 1. Tayanch usti to'sini, 2. Ustun, 3. Farqverk rigilli to'sin. Shuning bilan bugungi darsimiz tamom bo'ldi. Ushbu slaydda shu ma'ruzada foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati bilan tanishib chiqishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.